Men mahallasalarda yashayman. 2 haftadan beri karantinda uyimdan o'tirib ishlab kelyapman. O'qituvchiman. Onlayn dars beraman ingliz tilidan. Kichkina bolam bor. Bizning mahallamizda bir oydan beri qurilish ishlari olib borilyapti. Juda ham shovqin, juda ham chang. 20 tacha mashina har kuni ertalabdan kechgacha yer qozib, changli, qumli yerni olib chiqib ketishadi. Tushlik paytida bolam uxlatayotganda siz menga tinchlik qilib bera olasizmi? Bu yerda mana Oybek 55, 57, 59, 61 uylari. Umumiy aholi taxminan 300 ta oila yashaydi, 1000 kishiga yaqin. Mana shu yerda 3 haftadan beri karantin bo'lishiga qaramasdan, uyda odamlar izolyatsiyada o'tirishiga qaramasdan, Energy kompaniyasi shafqatsiz o'zini qurilish ishlarini davom ettirmoqda. Shu yerda yashaydigan odamlarning murojaatlarini tinglamasdan, bular ertalab soat 8-8:30 dan kechqurun soat 8 gacha tinmasdan pnevmat boniklarni ishlatib, mana shu hududda o'zini qurilishlarini davom ettiryapti. Ba'zida oynani yopgan taqdirda ham bunaqa shovqinni chidolmasdan odamlar ko'chaga chiqa olmaydi. Ko'chaga chiqqanimizda bugun mana mana shu yerda profilaktika inspektorlari uyingizga qaytinglar deb aytishdi. 28 marta 21:10. Как такое возможно? Карантин по всему миру, отдыха нет, пыль кругом и днем, и ночью. Всем добрый вечер. Перекресток Якутская Айбет, территория бывшей кинафной фабрики. Сегодня 28 марта. Самый разгар карантина. Все сидим дома и слушаем вот эту вот долпотню целый день. Все идет полным ходом. Карантин не мешает руководству. Ассаламу алейкум. 55-й uy 33-й kvartirada turamiz, 8-inchi qavat. Mana oynadan ko'rinib turibdi remont ishlari ketayotgani. Ertalabdan kechgacha mana mana shu taqillatish. Oynani yopsangiz ham, oynani ochsangiz ham, ozgina toza havo bilan nafas olib yedib oynani ochsa chang keladi. Bu ahvol juda ham og'ir. Odam charchab ketadi. Pensioner bo'lganim uchun meni chiqarishmaydi ko'chaga. Uyda o'tirib, mana shu obstanovkada juda ham qattiq odam charchaydi. Men o'zim pediatrman, hozir pensiyadaman. Shu ahvol juda ham hammani ishdan chiqarib charchatib qo'yibdi. Bu sobiq kinof fabrikasi hududida bo'layotgan qurilish. Bu yerda elitnaya novostroyka sifatida qurilish bo'lyapti. Lekin mana qiynayotgan savol, shuncha kundan beri har kuni ertalab turib yangiliklarni o'qiymiz. Kun davomida yangiliklarni kuzatib boramiz. Karantin qoidalari jiddiylashib, qattiqlashyapti. Kechadan beri masalan ko'chaga chiqish mumkin emas. 3 kishidan ortiq yig'ilishi mumkin emas. Masofa saqlanish kerak. Karantin davrida faqat zaruriyat to'g'risigina ko'chaga chiqish yoki ish bilan chiqish maslahat berilyapti. Bu qoidalar quruvchilarga tegishli emasmi? Bu qoidalardan quruvchilar mustasnomi? Axir Toshkent shahrida qancha mahallalarda yana shunaqa qurilishlar bo'layapti. Hech kim bizni arizamizni qabul qilib, o'qib, bitta yaxshi javobini bergani yo'q. Mirobod hokimiyatiga chiqdik. Qurilish vazirligi hattoki arizamizni qabul qilishga odami yo'q, chunki hozir ular kasalxona qurilishi bilan band. Senatga chiqdik deputatimizga. Mahalla raisi xat bilan quruvchilarga chiqdi. Men o'zim iltimos qildim. Iltimos to'xtatinglar. Yo'q, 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 to'xtata olmaymiz. Bu qurilish bundan mustasno. Hech bo'lmasa men aytdim. Tushlik paytida bolam uxlatayotganda siz menga tinchlik qilib bera olasizmi? Mana kecha bugun soat 1dan 2gacha o'chirib qo'yishdi. Lekin bir kuni yakshanbadan yakshanba o'tarkacha soat 3gacha ishlashgan. Militsiya chaqirib, ariza qilganmiz. Bizda mana o'zimiz oilamizda
Onam 67 yaşar. Avgust ayıda insul bo'lganlar, fevral ayıda infarkt bo'lganlar. O'zlari diabetikler, ko'chaga chiqarmaymiz ularni. Siz shu grupa riskiga kirasiz deb. Lekin mana bunaqa ahvolda uyda o'tirishlariga ham imkoniyat umuman mavjud emas. Biz Energy kompaniyasini boshliqlar bilan gaplashib ko'rdik, hech qanday effekt bo'lmadi. Biz sizni eshitdik. Telefoningiz uchun rahmat deb telefonni qo'yib qo'yishdi. Bilgan ishini davom ettirmoqdi. Mana karantin hali qancha joy davom etishi noma'lum. Bunaqa sharoit, ertalabdan kechgacha taqat-tuqur, mana men bu nima bu qanaqa shovqin deb so'rasangiz, beton kesadigan mashina bor. Xo'p, ko'rsataman. Bu ananitda yer tagida qozilgan joyda beton chiqyapti. O'shani maydalash uchun shunaqa mashina ertalabdan kechgacha taqat-tuqur shu betonni kichkina-kichkina bo'laklarga maydalayapti. Shu ertalabdan kechgacha bizga azob beryapti, chunki bu narsa juda ham shovqin, kuchli shovqin yaratyapti. Biz iltimos qildik, shovqin tug'dirmaydigan, chang tug'dirmaydigan ishlaringizni qilib turinglar hozircha. Shunchalik sizlarga zarurmi shu hozir? Hozir hayotda, butun jahonda shunaqa pandemiya bo'lib turgan paytda qurilish kimga kerak? Yangi uylar kimga kerak? Iltimos, bizga yordam beringlar. Qayerga murojaat qilgan bo'lmasak ham, bizga hech kim e'tibor bermayapti.